Polkovnik Nanda, yashasin Hindiston. Yashasin Hindiston. Bu Richard Parker, Britaniya xizmatidan. Sizda mamlakatim uchun savob bor ekan. Ha, ortimdan yuring. Uni qanday tutdinglar? Hitro aeroportida, hujjatlari soxta ekan. Umar Zafar Hindistonni qidiruvdagi ashaddiy jinoyatchisi. Uni necha yildan beri qidirib yuribmiz. Londonda nima qilayotgan ekan? Rossiya qirg'oqlariga yaqin joyda bir orol bor. Uni sotib olish uchun kelgani haqida ma'lumot oldik. Terrorizm biznesida ko'tarilish va tushishlar bo'lmaydi, shundaymi? Ha, oyi. Irin. Ha, oyi. Yetib bordingmi? Sizga keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Hammasi joyidami? Ha, joyida. Qalin sviterni kiydingmi? Ha, oyi, kiydim. Kiymagansan. Kiymaganimni qayerdan bildingiz? Axir ikkingiz haqingizda men bilmagan biror nima bormi? Mayli, xullas joyini aytishicha. Kechroq qo'ng'iroq qilaman. Yo'l ochiq. Omad. Rahmat. Kohinur olmosi bizniki. Hindiston hukumati olmosini qaytarishni so'raydi. Yo'l ochiq. Ha. Xush kelibsiz, polkovnik Nanda. Meni shu qadar kuyinib qidirdingizki, o'rnimdan turib kelishingizni qutlasam arziydi. Ammo noiloj. Qo'limda pitsa, uning ustiga bugun ancha toliqdim. Tamaddi qilasizmi? Yo'q. O'zingizga. Tehar qamoqxonasiga o'tirgan zahoting qatl kuni pitsa olib kelishadi. So'nggi talagingga binoan unga pishloq ham qo'shishadi. Xavotir olma. Uyg'on, polkovnik. Bu seni dehling emas. London. Menga aytchi. Shu kunga qadar Hindistonga nechta jinoyatchini olib keta olgansan? Kech qancha? Bitta ham emas. Bugungi kunda mamlakatga qaytarish bo'yicha yangi kelishuv imzolanyapti. Unga ko'ra har qanday jinoyatchi xohlaydimi yo'qmi? 72 soat ichida o'z mamlakatiga jo'natib yuboriladi. Xademay sen qo'lingni birlashtirib, mamlakating sudi oldida rahim shafqat tilay boshlaysan. Xo'sh, keyinchi? Keyin nima bo'ladi? Prokurorga mana buni beraman. Bunisi sudyaga. Mana bunisi esa politsiya bilan vazirlarga. Mamlakating axloqchilikdan aziyat chekyapti, polkovnik. Bu korrupsiya domiga tushgan mamlakat. Har kim u yerda qo'lini cho'zib shafqat so'rab yolvoradi. Vazirlaring esa korrupsiya botqog'iga tushgan bozorda g'ururi va nomusini sotib yuborishga har daqiqa tayyor turishadi. Xo'sh, aslida kim ekaningni ko'zimga qarab turib aytchi. Sen ham o'shalarga o'xshab pulga sotiladiganlar xilidanmisan yo itlaring bo'yinbog'i haddan ziyon kaltami? Umar Zafar tomoshasiga xush kelibsan. Yo'l ochiq.
So'nggi tilaging bormi? Ehtimol pishloq solingan pitsa xohlarsan. Ammo 30 daqiqa vaqting yo'qda. O'lim soating daqiqa sayin yaqinlashib kelyapti. Vatan uchun kurashga bel bog'lagan odamning o'lim soati nafas ola boshlagan ondan boshlanadi. Sen ko'plarni jonini olgansan, Zafar. Biroq mening ko'zimga tik qara. Unda o'lib ketayotganim uchun afsuslanish va qo'rquvni ko'rmaysan. Faqat g'urur bor. Tez orada mana shunday nigoh ichida o'lim soatini ko'rasan. Tepkini bos. Sen uchun ham o'lim sanog'i boshlansin. 10 9 8 0 Onang bilan so'nggi bor gaplashishni istaysanmi? Alo, Viren, axiratgandim-ku. Viren? Viren, bolam nima bo'lyapti? Tuzukmisan? Viren, javob ber, tuzukmisan? Viren, bolam. Nima gap, seni eshitmayapman. Nima bo'ldi, o'g'lim? Alo? Viren, gapirsang-chi? Menga nimadir deb bolam. Jim turma. Viren, onang bilan gaplash. Viren! O'g'lim, nega jimsan, gapirsang-chi? Yangi kelishuv haqida eshitmaganmisan? Eshitganman, aka. Agar bu kelishuv imzolansa, odamlarimizdan hech biri xavfsiz bo'la olmaydi. Imzolanmaydi. Bitmay yotgan eski jarohatni kavla tashlashimizga to'g'ri keladi. Gapimni tushundingmi? Kohinur. Kohinurni o'g'irlab bo'lmaydi. Demak, bo'ladigan qilish kerak. Menga o'sha olmos kerak. Uni aynan hindistonlik o'g'irlashini istayman. Milliarddan ziyod aholi bor mamlakatda bu ishni uddalay oladigan bittasi topilsa kerak. O'shani top. Hozirgina rasmiy ma'lumot olindi. Kohinur olmosi Londondagi Tower qasridan o'g'irlab ketilgan. Bunga qanday yo'l qo'yishdi? Londondagi Towerni shuncha soqchi qo'riqlaydi. Ularni ko'z o'ngida bu ishni qilishga kim jur'at etdi? Aytishlaricha soqchilardan kimdir o'g'irlarga kerakli ma'lumotni sotgan ekan, ammo Britaniyadagi maxsus razvedka jamoasi bu yangilikni mish-mish deb baholamoqda. To'plam taftish uchun ochilgandagina Kohinur olmosi yo'qolgan aniqlandi, ammo 500 dan ortiq kamera buni inkor qilyapti. Hozir Kohinurning yorqin tarixini sizlarga namoyish etmoqchimiz. Aytishlaricha Kohinurning tarixi Tamil Nadu shtatidan boshlanar ekan, so'ngra u Dehli hukmdorlari xazinasiga tushib qolgan. Rajputlar sulolasi, Mo'g'ullar, Afshariyatlar, Durani hamda Sikhlar sulolalari unga ega bo'lishgan. Inglizlar Hindistonni talashgan payt hamda qirolicha Viktoriya taxtga o'tirgan on xalqning xohish irodasiga qarshi Hindistonning sevimli olmosi Kohinur Britaniyaga olib ketildi. Ko'rsatuvimiz bo'linib qolgani uchun uzr so'raymiz. Londonning Towerida shaxsi noma'lum bir odam topildi. Barmoq izi ham suratlari ham yo'q. Bu havaskor o'g'ri emas, juda puxta tayyorgarlik ko'rgan, aqlli o'g'ri. Bu kim bo'lishi mumkin? Ko'rinmas o'g'ri, olmos o'g'risi. Uni xalq orasida turli ismlar bilan atashmoqda. Kim bu? Bironta daliliy ashyo qoldirmagan. Bu o'g'irlikni asr o'g'irligi deb nomlashmoqda. Politsiya va o'g'ri o'rtasidagi kurashda kim g'olib bo'lar ekan? Hamma qiziqyapti. Dunyo ahli esa o'g'rining yuzini ko'rish ishtiyoq bilan yonmoqda. Eslatib o'tamiz, u Kohinur olmosini mohirlik bilan o'g'irlay oldi. Kim ekan u? Qayerda u? Uni qachon tutishadi?
Qonur, Olmos qizidan. Qonur, Hindiston mulki. Uni vatanimizga qaytara olgan odam Bharat Ratna mukofotiga sazovor bo'ladi. Buni sizlarga va'da qilaman. Kim o'g'irlagan bo'lsa ham, meni yoshimga kirib yursin. Buvi mutlaqo aqldan ozibsiz. Qaniydi sen ham menday bo'la olsang, juda zerikarli yashaysan. Bir o'zing yurasan. Seni yoshingga kirgan hamma qizni yigiti bor. Buvi, shunchaki men uni hali uchrata olmadim. Nega shu qadar asabiysan? Seni yoshingda kamida 30 bor yaxshi ko'rib sevishganman. Sifat nazoratini bunchalik ko'tarib yuborish yaxshi emas. Buvi, sevgi azoblariga duchor bo'lishni istamayman. Muhabbat neligini qayerdan bilarding? Muhabbat bu yurakning birdan to'xtab qolishi, ko'zingni parda to'sib qolishi, yana kimdir yuragingni xuddi olmos singari o'g'irlab ketishi. Qo'xunur o'g'irlandi. Praga. Xayrli tong, aka. Kim o'g'irladi? Sir, Qo'xunur uchun mukofot e'lon qilganingizda Qo'xunur uchun mukofot e'lon qilganingizda faqat mana shu odam lab aytib paydo bo'ldi. Kimdan keldi? Shoyiblar. O'ysa, Said yubordi deb aytdi. Vasim ham tanir ekan, qato sanlayini ishini bitirib beribdi. Men undan pokistonliklar ismini sanab ber demaganman. O'zi hindmi? Faqat hind bunday mo'jizani amalga oshira oladi, aka. Nima? O'zingni vatanparvar fahmladingmi? Meni kechiring. Olmos Hindistonga yetib kelishi bilan siz bilan aloqa o'rnatadi. Va'da berdi. Narxi? $5 million. Ha, pulni qanday to'laymiz? Naqdida? Og'usar bo'lma. Mavrikiyada nomsiz shot och. Olmosni olgan zahotimiz pullarini o'tkazib yuborasan. Og'zingni ochma, bankka borib hisob raqami och. Salom xonim. Rahmat, Harlin. Arzimaydi. Hoy, Harlin, qahva uchun rahmat. Xizmatingizga tayyorman. Alo, Shimla banki. Iltimos, gapiring. Alo. Shimla banki. Uzr. Nima xizmat? Vitse-prezidentingiz xonasi qayerda? Yo'lak bo'ylab 10-ga, 3-chi eshik. Ammo u ishdan bo'shab ketdi. Xonasi hozir bo'sh. Endi yo'q. Nima? Bu men. Karan Saksena. Shimla bankining eng yosh vitse-prezidenti. Aslida bu bank amakimga tegishli. Oh. Kechiring, sir. Hammas joyda. Ismingiz? Harlin Saxani. Turmushga chiqqanmisiz? Yo'q. Yigitingiz bormi? Yo'q. Bor bo'lsa ham ilojini topardik. Xonamga yuring. Moliyaviy strategiyani muhokama qilamiz. Strategiya? Axir men kotibaman-ku. Butun umr kotibi bo'lmoqchimisiz? Yaxshi do'stlar orttirish moliyaviy strategiya deyiladi. O'qdingizmi? Taqdirim o'zgarsin desangiz, keling. Yaxshi. Nega muzqaymoqni yolg'iz o'tirib paqqos tushiryapsiz? Shu paytda dugonalaringiz yigiti bilan kechki taomni biron restoranda shamlar yog'dusida iste'mol qilishyapti. Xavotir olmang. Hayotingiz tez kunda o'zgarib ketadi. Muhabbat.com bizning saytda sizni yangi romantikaga to'yingan hayot kutib turibdi. Vaqtingizni boy bermang. Nimani kutyapsiz? Bizda ro'yxatdan o'ting. Hoziroq muhabbat.com. Aks holda hayotingiz xuddi mana bu muzqaymoqdek sovuq va zerikarli bo'ladi. Do'stlar,
Bugun oradan 30 yil o'tib, Sharmin Kapadiya bankimizdan nafaqaga chiqyapti. Miss. Nima? Miss Kapadiya. Bu kim? Men. Shu paytgacha turmushga chiqmaganmisiz? Qoyil. Turmushga chiqishga vaqtni qayerdan topsin? Axir butun umri bankda o'tgan bo'lsa. 30 yil ichida biror kun dam olmabdi. Biror marta kechikmagan, vaqtidan oldin ketmagan ham. Butun umr bir o'zi yashagan. Umrini so'nggi kunini ham yolg'izlikda o'tkazsa kerak, bechora. Sizga mos juftni tanlash boshlandi. 800 ta nomzod topildi. Eng mos kelgani aniqlandi. Vicky Kapoor. Vicky Kapoor bilan uchrashuv belgilaylikmi, yo'qmi? Harlin, Harlin, labay. Tezroq kel. Tabriklaymiz, siz Vicky Kapoor bilan uchrashuv belgiladingiz. Nima bo'ldi buvi? Qara, mana bu odam olmosni o'g'irlagan ekan. Bu senmi? Agar bu keysda men o'ylagan narsa bo'lsa, demak men ham siz o'ylagan odam. Abdul, buyurtmangizni olib keldi. Qovurilgan qo'y go'shti, kabob. Xalim va siz yaxshi ko'rgan firnini. Marhamat. Buyurtma qildingmi? Hey Abdul, buyurtmani yana adashtirib boshqalarga olib bordingmi? 7-chi stolga olib bor dedim-ku. Hey, odam ba'zan adashtiradi-da. Kechirasizlar. Mavrikiyadagi bank raqamida 5 million dollar turibdi. Barmog'im bilan bossam, taqdiring o'zgarib ketadi. Shoshilib nima qilamiz? Avval suhbatlashaylik. Ochqab ketdim. Tamaddi qilmaymizmi? Abdul? Buvi, urushga otlanganim yo'q. Shunchaki uchrashuvga ketyapman. Nihoyat taqdiringni topding. Endi bemalol o'lsam bo'ladi. Bo'ldi, axir kech qolaman, iltimos. To'xta. Ushla. Buvamni mashinasi-ku. U buvayni joni dili edi. Bilaman bu jon. Ikkingiz birinchi uchrashuvga unda borgansiz. Unda chinakam sevgimni uchratdim. Endi bugun sen ham sevgingni topasan, qizim. Bo'pti buva. Xayr. Yaxshi bor. Biz ketgandan keyin ham ovqatlanaverasan. Bo'sh qoringa o'yla olmayman. Nimani o'ylaysan? Narx kelishilgan bo'lsa, bir qo'l bilan berib, ikkinchisi bilan ol. Ikkisi ham kir. Ha, popsi qimmat turadi. Qanchalik qimmat? 5 million har biriga. Hozir uchalangiz xatoga yo'l qo'ydingiz. Endi narx 20 ga ko'tarildi. Adashasan. Endi narx 0 ga tushdi. Sekingina olmosni ber. Avval burningizni artib oling. Ichimliklaringizga narkotik aralashtirilgan 5 soniyadan so'ng ko'pik sachrata boshlaysiz. Keyin behush yiqilasiz. Ammo yana adashtirib yuboribman. Janob, ichimlikni siz buyurganmidingiz? Rahmat, Abdul.
Hindiston xavfsizligi bosh qarorgohi. Ha, sir. Albatta. Vazir xizmatidan bizga bosim o'tkazishyapti. Hatto oppozitsiya ham olmos o'g'irlanganini o'z foydasiga talqin qilyapti. Bu ekstraditsiya haqidagi kelishuvga o'z ta'sirini o'tkazadi. Bu odamlar tentakmi? Bu qonun har qanday yo'l bilan imzolanish kerak. Janob, olmosni topish juda ham muhim. Janob, Shimladagi Malroudda otishma bo'pti. Nima qildi? Bu politsiyaning muammosi. Janob, kuzatuv kamerasi yozuvini bir ko'ring. Ma'am, nima xizmat buyuradilar? Men Harlinman. Men janob Vicky Kapur bilan uchrashuvga Biz muhabbat.com bilan hamkorlik qilamiz. Marhamat, o'ting. O'tiring. Agar tanlagan nomzodingiz haqida biror nima bilishni istasangiz, mana bularni ko'zdan kechiring. Xayrli oqshom. Xonimlar va janoblar, raqs festivalida g'olib bo'lishni istaysizmi? Unda ertaga kechki soat 7 da keling. A, juftingizni olishni ham unutmang. Yoqimli oqshom tilaymiz. Thank you.
Vicky? Salom. Men Vicky man. Harlin. Harlin. Tanishganimdan xursandman. Juda kechikding. Sen juda go'zalsan. Uzr. Men chindan rosa kechikdim. Marhamat, o'tir. Avval ham shunday qilganmisan? Chiroyli qiz bilan restoranda uchrashuvmi? Bir yoki ikki marta. Internet orqali tanishishni aytaman. muhabbat.com. muhabbat.com. Yo'q. Bu ilk marta. Bu menda ilk marta. Menda ham. Mhm. Nega meni tanladingmi? Oynaga bir qara. Ammo suratimni joylashtirmagandim-ku. Ha, albatta. Ammo o'zingni shunday ta'rifladingki, men darhol haligiday o'zim haqimda bir juft gap yozdim xolos. Bankda kotibaman. Ha, aynan. Aynan shu ikki so'zda butun bir tarix jon bo'lganda. Kim? Meni buvimni. Meni buvim ham bankda kotibalik qilgan. Bank qabulxonasida qo'ng'iroqlarga javob berib, hammamizni boqib katta qildilar. Ammo bir gal bankdagi qo'ng'iroqlardan birini boshqa manzilga uladida, narigi dunyoga sekingina qaravona bo'ldi. Juda afsusdaman. Nima ichasan? May. Rahmat. Marhamat. Shimla. Frans. Hindiston. Marhamat, ma'am. Rahmat. Demak, ko'p sayohat qilar ekansan-da. Ha, dunyoni qutqarib. Odam usti. Senchi? Sayohat qilasanmi? Kech? Buvim meni Kanadadan bu yerga olib kelganida yoshim 10 edi. Ota-onam avtohalokatda halok bo'lishgan. O'shandan beri shu yerdaman. Hech qayerga bormadim. Ammo bir kun ishdan bo'shab sayohatga chiqib, butun dunyoni aylanib kelmoqchiman. Bir kun. Bir kun. Ammo o'sha kun kelganini qanday bilib olasan? Ha? Men mitti shaharchada yashayman. Orzuimni amalga oshirish unchalik oson ish emas. Buvim ikkimiz yashaymiz. Men unga javobgarman. Bir kun. Bir kun. Demak, raqs joni diling ekanda. Ha. Unda? Shu yerdami? Ha? Yo'q, aslo. Men bir o'zim qolganda ba'zan raqsga tushaman. Harlin. Yaqinroq ke. Yaqinroq.
Yani ya. Mabodo sen aytgan o'sha bir kun hech qachon kelmaydigandek tuyulmayaptimi? Bugun buvingga mas'ulsan, ertaga eringga, indingi bolalarga biron nima qilmoqchi bo'lsang, ortga surmay, bugunoq bajar. Men har kunimni so'nggisi deb o'ylayman. Shuning uchun ham ixtiyorimda bor ana o'sha bir kun. Maqsadingga qarab intila boshlagan kuning, aynan o'sha bir kun kelganini anglaysan. Ammo ko'zingim. Ko'zingim. Menga ishon. Harlin. Bu sen uchun. Esika chali hava ke le gayi meri saanson ko mujhse dur tere paas aur mujhe hua aisa. Na tujhko koi khabar par ye dil kab se hai kehne laga tu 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 meri ri ri main tera ra hone laga main tera ra ra tu meri ri hone lagi na janu main na jaane tu hua ye jadoo kaise jo mera tha jo tera mil gaya ho jaise is dil ne jab jana ke bas tu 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 meri ri ri main tera ra hone laga main tera ra ra tu meri ri hone lagi जहां आके लग जाए गले जैसे तू चले और दुनिया तेरे संग चले जैसे रात चुपके से तेरे कानों में कहे के अब तू जाने क्यों जाने क्यों जाने क्यों तू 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 मेरी री री मैं तेरा रा होने लगा ke le gayi meri saanson ko mujhse dur tere paas aur mujhe hua aisa tu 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 tu
Oram ajoyib. Bankdagi qizlar menga rosa havas qilishadi. Mabodo, o'sha sen aytgan bir kun hech qachon kelmaydigandek tuyulmayaptimi? Biror nima qilmoqchi bo'lsang, ortga surmay, bu gunoh bajar. Vicky, ubram xotirjam. Biram sodda. Biram tarbiyali. Ha, Harlin Sahani, u to'g'ri aytdi. Bu kun hech qachon qaytib kelmaydi. Rahmat senga muhabbat.com. Bu yerda nima bo'ldi? Sizni chinakam muhabbat.com ingiz xonim. Muhabbat.com. Harlin, men Vikiman. Uzr so'rayman, ammo telefonimni baloni teshilib, mashinamni quvvat qolmadi, shunga kech qoldim. Nariga Vicky qani? U sizga hisobni qoldirib jo'nab qoldi. Shunaqa uzunmi? Mebelni sindirgani uchun pulini kim to'laydi? Xolangizmi yo ammangizmi? Aslida bu bank amakimga tegishli. Amaki. Amakim. Bu uning tashrif qog'ozi. U to'laydi. Kechiring. Chinakam muhabbat emish. Yaramas. Agar mashina moddadan chiqib qolsa, to'rimiz emas. Gazni bosganim bo'lsa. Oh, lanat. Meni kechiring. Tuzukmisiz? Men yaxshiman. Yaxshi. Sen? Salom. Rajbir. Nima? Haqiqiy ismim. Ha, albatta. Shuncha yolg'ondan keyin bu rost deb o'ylashim kerakmi? Ism meniki emasdi, ammo qolgan barisi chin haqiqat. Ishon. Mayli, bir soniya. Senga doktor kerak. Zarurat yo'q. Ehtimol bitta. Nima bitta? Bo'lsa. Bo'lsa. Sen aqldan ozgansan. Bo'ldi, ketdim. Rostdan senga doktor kerak deb o'ylabman. Ular seni men bilan restoranda ko'rishdi. Kim? Sendan biron nimadan xabardorsan deb o'ylashadi. Nima bilar ekanman? Hech nimani, ammo ular buni bilishmaydi. Ular hech nimani bilmasligimni bilishmaydimi? Yo'q, ular bilasan deb o'ylashyapti. Aslida hech nimani bilmasligingni bilishmaydi. Nimani bilar ekanman? Hech nimani. Ular bilishadimi? Bas qil. Oy. O'qdan emas, chalkashlikdan o'lib ketsam kerak. Harlin Sahani. Demak, o'sha qiz u bilan edi degan fikringda turibsan. Shundaymi? Ha, ser. Mana bu esa amaksining tashrif qog'ozi. Ser, iltimos pulimizni qaytarib olishga yordam bering. Karan Saksena. Quloq sol. Bir nimani o'g'irladim. Nimani? O'qni chiqarib olish uchun. Endi yarani tikish kerak. Tikish? Ha, fonusini olib yoritib tur. Mana bu yerimni. Xo'pmi? Bo'la qol. Eplolmasam kerak. Albatta eplaysan. Qani bo'l. Yaxshi, mana shunday. Bo'pti. Shunday ushla. Qimirlama. Juda zo'r. Yaxshi. Qoyil. Shu kungacha fonusni shu qadar namunali ushlab turgan odamni uchratmagandim. Rahmat.
ushla. Bo'p qoldingmi? Tekisroq ushla. Deyarli bo'p qoldim. Yaxshi. Menga yordam berganing uchun katta rahmat. Bo'ldi. Tamom. Ushla. Suv ichib ol. Bundagi nima edi? Kimsan? Rajvir Nanda, xalqaro jinoyatchi. Ruhiy va aqlan xasta kimsa. Menga ruhshunos yordami zarur. Nima? Aslida bunday emas, ammo ular shunday deb o'tirishadi. Suvda nima bor edi? Uxlatuvchi dori. Nega? Endi quloq sol. Yoningga ikki toifadagi odam keladi. Birinchisi hukumat agentlari, ikkinchisi ularni teskarisi. Ikkisi ham men haqimda so'raydi. Ularga aytar so'zing qolmaganda, xavfsiz joyga olib boramiz deb aytishadi. Nega xavfsiz deganda mana bunday qilyapsan? Eshit. Sen unib ketishadigan mashinada to'pponcha yashirib qo'yilgan bo'ladi. To'pponcha? Agar Skoda bo'lsa, chap o'rindiqdagida, Toyota bo'lsa, o'ng o'rindiqdagida bo'ladi. Tushundim. To'ponchani ehtiyotlik bilan olib, ularni qo'rqitganda, keyin qochib qol. Qochaymi? Agar men haqimda so'rashsa. Seni tanimayman, deb aytaman. Ha, tanimaysan. Umuman, bilmayman. Juda soz. Juda soz. Juda soz. Hech nimani bilmayman. Iltimos, qo'yib yuboring. Shoyib qani? Hech qanday shoyibni tanimayman. Onam haqqi, qasam ichaman, tanimayman. Ular hali ham tirik. Mana bu kod nimani bildiradi? Harlin bankdagi kotiba. Yana qanaqa kod? Harlin bu kod emas. Bankdagi kotibamizning ismi Harlin. Ha, shunday. Утоли жажду. Айсти. Хоч маликаны кутқар. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Лето – это момент. Попробуй его на вкус. Pepsi. Har kuni oddiy suyuq sovundan foydalanib, siz ortiqcha suv sarfi haqida o'ylab ko'rganmisiz? Suyuq sovunni qo'lda ushlab qolish qiyin. U ko'pirmaydi va qiyin yuviladi. Kuniga 8 litrgacha suv sarflanadi. Biz buning yechimini topdik. Ufix. Foydalanishda qulay. Tez ko'piradi va oson yuviladi. 4 litrgacha suvni tejaydi. Ufix suvni va vaqtni tejaydi. Rasul vishilari bor, o'g'liga ham uy tayyor. Tozalangan ichimlik suvi qadoqlanib, mantelli bo'ladi. Shu sababli men Sevara Nazarxon toza, balanslangan mantellani tanlayman. Mantella ishonchga munosib sifat. Men sening Fabiyaningman. Mana shunday yurtga tug'ilganimga shukr. Mana shunday xalqim borligiga shukr. Qo'shiq eti bir chiroyli kayfiyatda taom tayyorlasa, adashmasam taom shunaqa chiroyli chiqadi. Yana hali ko'ramiz. Kelasi quyonga.
600 marta, 1000 marta o'ynalgan spektakllar ham bor, ular komediya bo'lgan. Estrada yo'nalishiga qo'ya qoldilar. Jonim kuyar, joniga jon sevgariga strofni dedi. Bir joyi kemtik bo'lib qolmasin shu bolalarim. Uni bundoq olib qarasangiz 27 yoshida. Aya. U biz shetdan shu shokoladni olardi, yerdi. Bu o'g'irlikka kiradimi? Nima qilayin? Sandan yaxshi darvozabon chiqdi. Lekin tanlash o'zing huquqingda. Unda qaraganman. Bu studiyani yelkamni chiqirib ko'rsin, shart eshitmayapti. Shu 8-chi sinfda o'qiyotganimda men televizorda chiqib she'r o'qigan ekanman. Shuni ko'rgan. Мама, я вот за него выйду замуж потом, деген екен. Кечер. Mabodo sen aytgan o'sha bir kun hech qachon kelmaydiganday tuyulmayaptimi? Maqsadingga qarab intila boshlagan kuning aynan o'sha bir kun kelganini anglatadi. Azizam, nima gap? Nechida qaytib kelding? Hey, tentak qiz. Men ota-onangga o'xshab zamondan orqada qolib ketmaganman. Kim edi u? Rajvir. Ism meniki emas, ammo qolgan barisi chin haqiqat. Menga ishon. Bilmadim. Bilmaysan? G'alati-ku? Tunni u bilan o'tkazib, hatto ismini ham so'rab olmadingmi? Yo, men bu darajada zamonaviy emasman. Tushundim. Yuragingni xuddi ko'hi nurday o'g'irlashibdi, qizim. Chale chale yo aankhein meeche, dheere dheere ye tere peeche, zara zara ye kheeche, dekho na dekho, humko na khabar ka.
وجہ سے ہے سارا جہاں نئی جگہ سی ہے سب کو خبر اور سب کو پتا بھی ہے یہ جو ہوا دیکھو ابھی تو چھوڑو تم بھی اب یہ بہانہ تو دل کے بدلے دل نظرانہ دو Bu yerda nima bo'lyapti o'zi? Bu ofis uyingiz emas. Telefoningiz jiringlayapti. Ko'tarmaysizmi? Tezroq. Alo, Shimla banki. Yo, sir, adashdingiz. Salom, nima xizmat? Och. Nima? Siz katta hisob ochishingiz kerak. Uzr, sir. Har holda kechagi oqshom uchun mo'may pul to'lashgandir, a? Tushunmadim. Nimalar deyapsiz? Ehtimol. Ehtimol yolg'izlikdan xalos bo'lish uchun tunda internetdagi o'sha saytga kirgandirsiz. muhabbat.com O'sha saytda nima bor? Bir gal men ham kirgandim. Tuni bilan uxlolmay chiqdim. Ayo, bu aslida surishtiruv ishiga aloqador edi. Undan ortiq emas. Zoravar Kalra. Hukumat agenti. Biz bilan politsiya mahkamasiga borasiz. Savol javob o'yinini o'ynaymiz. Istasangiz shu yerda ham tashkil qilish mumkin. Ko'z o'ngida. Kecha siz bilan oqshomni o'tkazgan yigit xalqaro jinoyatchi hisoblanadi. Ruhan va aqlan xasta odam. Ruhan va aqlan xasta odam? U ham aynan shunday deysiz deb ogohlantirgandi. U men o'ylaganday aqlli ekan. U sizdan foydalangan. Mana bir ko'ring. Marhamat. Unga o'xshagan jinoyatchilar odamlarni rom qilishni bilishadi. Hattoki sizga narkotik berish ham mumkin edi. Istasa hayotingizni oladi. Kechirasiz. Politsiya mahkamasi ortda qolib ketdi-ku. To'g'ri. Hayotingiz xavf ostida, shuning uchun xavfsiz yerga olib ketyapmiz. Xavfsiz? Nega mana bu yo'sinda so'rayapsiz? O'zim. Agar Skoda bo'lsa, chap o'rindiq tagida, Toyota bo'lsa, o'ng o'rindiq tagida bo'ladi. Mashinangiz qanaqa? Bu Honda. Nima edi? Yaxshi ekan. Qancha yurgan? 10 yoki 12. Esimda yo'q. Bu qanday haydashga bog'liq. Agar jinoyatchi ortidan quvsak, gazni ham, tormozni ham ishga solishga to'g'ri keladi. Charchamadingmi? Yo'q, sir, savoliga javob berdim xolos. Ha, tez orada yetib boramiz. Xavotir olmang. Mashinani to'xtat. Qizi qo'lida to'pponcha bor. Uni qayerdan oldingiz? Mashinani to'xtat. Ketaver, ota olmaydi. Uni menga bering. Bu men emas. To'ponchani bering. Men xato otishni ham bilmayman. Bering dedim. Sir, mototsikl haydovchisi g'oyib bo'ldi. Ha,
ana u. Ko'rmadim, sir. Ana, ana u. Qizni to'xta. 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 O'ldiraman. Harlin. Salom, muhabbat.com. Nima? Sal yaqinroq kel, uddalaysan. Nima? Sakramoqchiman. Nima? Chaproq. Qarshi bo'lmasang men haydayman. Nima? Surilib tur. Bo'la qol. Shoshma. Ishlar yaxshimi? Hoy, aql to'ldinglarmi? Bu nimasi? Ortadan uni ko'zdan yo'qotma. Xudoyim. Mashinadan chiqma. Yordam bering. Bu odam aqldan ozgan. Men sen bilan ketaman. Sen bilan ketaman. Nima degandim? Mashinadan chiqma. Xo'sh, sen nima qilding? Men chiqdim. Xarlin, shun. Yo men bilan xavfdan xolisan, yoki ular bilan xavfdan xoli, yoki xavfda. Xavfdan xoli, sen bilan. Ishlab turchi. Sal so'ral. Rahmat. Iltimos o'ldirishni bas qil. O'tinib so'rayman. Odamlarni o'ldirma. Iltimos qilaman. Ha, karaxt bo'lib qolding. Tushunarli. Shu yerda kut. Men ularga bir narsani tushuntirib qaytaman. Yaxshi. Yaxshi. Bilsang agar men aldamayman. Ularni shunchaki otib tashlamoqchiman xolos. Xadar voqe. Mashinani yaxshi haydar ekansan. Ya'ni sen tufayli bugun hayotimizni saqlab qolding. Buni bilib qo'yishingni istagandim. Rostdan ta'sirlandim.
Meni kut. Tez qaytaman. Xavfsiz. Harlin? Karan? Harlin, Harlin, seni qidir yuribman. Karan, menda bitta muammo bor. Muammo? Sen tufayli rosa kalta yedim. Men esa o'qqa tutishdi. Qimmat shampanimni ichib qo'yishdi. Kim? Hukumat agentlari. Nega? Chunki sen shoibni agentsan. Qanaqa shoibni? U Omar Zafarni o'ng qo'li. Qanaqa Omar Zafarni? Uzr, sen kimsan? Bu o'sha. Uni deb seni urishgan, menga esa o'q uzishgan. Rajvir, bu yerda nima qilib yuribsan? Rajvir? Yana qanaqa Rajvir? Jim bo'lmasang, mushtim seni lunchingga tushadi. Endi diqqat bilan eshit. Mashinani olaman. Yo'q, bo'lmaydi. Rajvir Zafar, mashinam tomonga qarasang, qo'llaringni sindirib olaman. Kung fu bo'yicha yashil belbog' sohibiman. Tepganimda shunday zarba paydo bo'ladiki, uchib ketayotgan qushni urib tushira olaman. O'ladi, qo'yadi. Voy! Amaki! Uni otib qo'yding. Nega men bechoradan otasan? Harlin, mashinaga o'tir. Nega uni otding? Nega meni otding? Harlin, mashinaga o'tir. Harlin, mashinaga o'tirma. Harlin, mashinaga o'tir. Yara chiqir emas. Suyakka tegmagan. Nishonni to'g'ri olganman-a? Judayam. Ammo nega? Sen meni uchib ketayotganimda o'ldirmoqchi bo'lding. Qo'l qovushtirib qarab turolmasdim. Endi eshit. Biz ketgach, 100 gacha sana. Keyin politsiya bilan tez yordam chaqir. Yaxshi. Agar 100 ga yetmay chaqirsang, qaytib kelib seni o'ldiraman. Ammo buni qanday bilasan? Bemani savol bersang ham otib tashlayman. Men 200 gacha sanayman. Amakim haqqi qasam ichaman. Juda soz. Xavfsizlik kamarini taqib olishingizni so'rayman. 1 amakijon, 2 3 amakijon. Bilsang, uni otmoqchi emasdim. Unda nega otding? Otmoqchi bo'lmagan odam otmasdi. Kech ham otmasdi. O'q bahonasida u shahar qahramoniga aylanadi. Sen aqlini yo'qotgan xasta odamsan. Nima demagin, baribir uni otding. Buni har tomonlama aqlsiz deyish mumkin. Bunga ishonchim komil. Nima qilayotganimni bilaman. Iltimos, mashinani to'xtat. Uyga qaytishni istayman. Sendan nari bo'lmoqchiman. Tinchlan, Harlin. Shunchaki sokin nafas ol. Ehtimol ana bu odamlar bilan xavfsizlikda bo'larmidim? Nima deding? Demak, men bilan qo'rqasan. Senga ishonmasligim kerak edi. Rostami? Mayli, yaxshi. Juda soz. Mexa, shoshma, quloq solsang-chi. Men senga bo'ldi, sen bilan gaplashishni istamayman. Nega? İstemeyman dedim mi istemeyman? Bo'pti, keçer, iltimos. Keçirasan. Keçirasan. Meni shu ahvolda tashlab ketmoqchimisan? Javob ber. Senga kerak bo'lmasam, qaranga o'q uzib nima qilarding? Endi nega birovni mashinasini haydab ketmoqchisan? Ana bu mashina kerak bo'lmasa olib qochib nima qilarding? Yana aqldan ozmaganman deysan. Nima istaysan?
یانینده بسن باشین بلاگه قلده کتای دسم یعنی مواما قلسن برگه بولگنموز چون چندنم افسوس دمن اما بونه سینو قطقرش چون قلدم ایشان اگر یانینده من بولمگرم در لقه چون اولگم بولردین شمه ابسن ما اولگم بولردین احتمال بو سینو چون آدی خالداره اما سینو قطقرشتن تشقره باشقه ایشلر من بغار انچه این مکم ایشلر من برسم نمه اند بینگه بربر منه کلت انا ماشینه اینگه خید Shahardagi barcha oq BMW'lar sinchiklab tekshirilsin. Gumon qilinayotgan mashina raqami HP51AJ7739. Rajpur Road, Dehradun 32. سال شپید که چه بران بیایی بادم من تفایلی ازیاد چکنم از سین برنچی بلشین استم ایمن این اصلا موشه برکن نکتیت کن پید اینده اون قده برچه آرزو لرین سین بلانون که داده قرنی آشتم تمام دقلوال میمز ما پولین بار ما آخر بانک دیش لیسن کو تو بار خزر اگر کسر خونه دیش لگرم ده چه yonimda dori bo'larmidi endi nima qilamiz birontasini otib tashla axir buni uddalay olasan-ku tekinga ovqat bermasa shartta otib tashla bo'ldi yana boshladingmi jiddiy aytyapsanmi seni qutqarib qolish uchun otgandim iloji bo'lsa bu mavzuga qaytma qachon senga meni qutqar degan ekanman o'zim amallardim buyurtma qilasizmi seni uchratmagunimcha hayotim binoyida edi binoyida shuning uchun internetdan ro'yxatga o'tibsanda men Harlin bank kotibasiman iltimos men bilan tanishing o'tinaman kim bor internet alo yordam ber biron kim bormi alo tanlay olmayapmiz yupqa xamirli bo'lsinmi yoki pishloqlimi muammo shunda pan pitsani tatib ko'rsanglarchi uyga olib ketamizmi azizim men azizim dema unda puldan cho'z ha mayli yaxshisi uni otib tashlayman cho'zib nima qildik shunchaki otaman masalan kerak emas ushla hech kimni ota ko'rma iltimos ikkita pan pitsa ikkita mountain dew biz Karan Sakseni yonidamiz. U o'z hayotini xavfga qo'yib, o'ta xavfli jinoyatchini to'xtatib qolishga urindi. U to'pponchasini Harlinga qaratdi, ammo men yo'lini to'sib chiqdim. U qoyog'ingizga tekkan. U uslubida sakrash edi. Uchish paytida tezlik shu qadar bo'ladiki, voy, amakijon. Hatto uchib ketayotgan qushni ham urib tushira olaman. Ha. Nima qilgansan-ki, shuncha odam o'limingni istaydi?
Uni yig'ishim kerakmi? Shunday aytasanmi? Chiroyli. Bu nima? Gazeta o'qimaysanmi? Iltimos. Uni nomi K harfidan boshlanmaydi deb ayt. Aqldan ozdingmi? Axir bu sen o'g'rimsan. Men esa mamlakatni qutqaradigan muhim ish qilsa kerak deb o'ylagandim. Senga ishonganim uchun afsus qilyapman. Qanchalar ahmoqman. Sen menga hali ham ishonmaysan. To'g'ri. Shuning uchun haligacha ovozingni balandlatganing yo'q. Istagan payting meni sotishing mumkin. Ammo nega ko'kimni o'g'irlading? Omar Zafar uchun. Atrofda bolalar va ayollar o'tiribdi. Tinchgina gaplashib olaylik. Omar Zafar. Interpolning qidiruvdagi odamlar ro'yxati doim shu ismdan boshlanadi. U Ko'hinurni o'g'irlagan kimsaga mukofot tayinlagan, shuning uchun ham o'g'irlagan. Restoran har tomondan qurshalgan. Qochib keta olmaysan. Shuning uchun jimgina biz bilan chiqib ketsang, hamma uchun yaxshi bo'ladi. Ammo bilishimcha u biz bilan sekin ketishni istamaydi. Shunday ekan qaror qiling. Biz bilan xavfsizlikda qolasizmi yoki mana shu o'g'ri bilan ketasizmi? Qaroringizni kutaman. O'ylab ish qiling. Shu rostmi? Bilasanmi? Shuncha gapdan keyin ham yuragim seni yaxshi yigit deyapti. Aqldan ozgan, ammo yomon emas. Jinoyatchi emas. Adashdim. Men boray. Afsusdaman, Harlin. Ammo ketishingga yo'l qo'ya olmayman. Yigitlar! Şleyler! Mana bunu sakraş desa bo'ladi, ser. Nima bo'lganda ham bu yerga sakragan odam to'g'ri arsha aloqaga sayohat qiladi. Bu odam osonlikcha arsha aloqaga ravona bo'lmaydi. Unga ko'maklashadigan qandaydir farishta bor. Tashvishlanma, Harlin. Xavfsizlikdamiz. Endi sakrash kerak. Menga ishon. Qo'rquvni yengishing kerak. Ekan haqida bizga ma'lumot bera olasizmi? Ha. Advokatim kelmaguncha hech kimni savoliga javob bermayman. Bu jon, o'sha Amerika seriallarini tomosha qilishni bas qiling.
Alo, buva, bu kim? Harlin? Mana, Harlin qo'ng'iroq qilyapti. Alo, alo, buva. Sir, manzilni aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Atrofni tomosha qilib keldingmi? Ancha katta orol. Agar meni o'ldirmoqchi bo'lsang, buni tezroq bajar, iltimos. Nahotki seni o'ldirmoqchiman degan bo'lsam, shunchaki ovqatni tezroq tayyorlab olay deyapman. Ke? Bo'la qol. Ovqat tayyorlashni ham bilasanmi? Maktabda doim 3-chi dars oshpazlik edi. Qaysi maktabga borgansan? DJM. Delining jamoat maktabimi? Dehradun jamoat maktabi. Kimsan? O'g'ri. Demak, u rost aytibdi-da. Ko'knurni Omar Zafar uchun o'g'irlagan ekansan-da. Ha. Ammo olmosni unga beraman demadim-ku. Unda nega o'g'irlading? Boshqa odam o'g'irlamasligi uchun. Menda bo'lsa xavfsizroq. Nega uni politsiya yoki hukumat vakiliga berib yubormading? Qizlar bilan sodda bo'lishadiki, nega berib yubormading? Harling. Omar Zafarni politsiyada ham, hukumatda ham o'z odamlari bor. Hozir hech kimga ishonib bo'lmaydi, to'g'rimi? Ha? Ha? To'g'ri, rejang bordir. Reja. Hech qanday rejam yo'q. Shu damda hamma meni rejamni bilishni istaydi. O'z navbatida ular qarshi reja tuzishga urinib ko'rishadi. Ammo menda reja bo'lmasa, unda qanday qilib tutib olishadi? Ha? Bu qadar to'pori izohni eshitmaganman. Ha. Demak, bu joy seni qarorgohing ekanda? Ha, ulardan biri. Yana nechta bor? 12 ta yoki 11 ta. Bittasi o'tgan oyda Birmada portlab ketdi. Bilasanmi nima? Gaplaring g'irt yemanlikka o'xshaydi. Kimsan? Nima uchun bu bilan mashg'ulsan? Buni hech qachon bilolmasam kerak. Hech qachon. U shu yerda. Harling. Bu qanday bo'lishi mumkin? Axir bu yerga kelganimizni hech kim ko'rgani yo'q. O'zim ham xabar qilmadim. Sen ham? Men telefoningdan bir marta qo'ng'iroq qildim. Xudo xarlin. Uni ko'tar. Ha? Nima uchun o'ldiray? Meni ushlash uchun kelganingami? Yoki bor yo'g'i 4 ta odam olib kelganingami? Men ko'knurni o'g'irlaganman. Sal bo'lsa hurmat qil. Menga qara ko'knurni ber. Aks holda Zafar seni tirik qoldir. O'sha Zafar bilan qayerda uchrashsam bo'ladi? Bilmayman. Gapar. Zafar hech kim bilan ko'rishmaydi.
Unday bo'lsa, ko'hinurni kimga bermoqchi eding? Ha? Gapar. Zafar ishni bajara olmaganing uchun mukofotlamaydi. Gul. Hamid Gul. Mening ishim ko'hinurni ukasi Hamidga yetkazib berish edi. Ha. Juda soz. O'sha ukani qayerdan topsam bo'ladi? O'ylab ko'r. Gul yoki o'lim. Aytaman. Aytaman. Bel Air. Praga. Bel Air. U shu yerda. Tezroq bu yoqqa. Ana u. Ushlanglar. Pragaga xush kelibsan. Bir joyda uzoq qola olmaymiz. Shunday ekan endi bilasanmi? Hayotim juda jo'n edi. Men va buvim. Bank va uy. U paytlar bulardan boshqa yana nimadir bo'lishi mumkin deb hech o'ylamasdim. Ammo seni uchratganimdan beri hayotim xuddi kinodagidek bo'lib qoldi. Keyingi safar nima bo'lishini bilolmayman. Lekin negadir qalbimda qo'rquv yo'q. Senga ishonaman. Dunyoni tomosha qilishni orzu qilardim. Mana ushaldi.
Sende hem orzu bordur. Ketishimiz kerak. Sen uchun ham o'sha bir kun bordir. Uy. Shular tugagach o'z uyimga borsam deyman. Bir kun. O'sha bir kun. Qayerga boramiz? Qayoqqa yo'l olamiz? Biz emas, o'zim borib kelaman. Sen shu yerda kutasan. Nomerga biron tama deb buyur. Aminman, bu yerdagi sushi diqqatga sazovor. Men tez qaytaman. Xo'pmi? Yo'q. Balki bilmassan. Men senga kerakman. Biz endi jamoamiz. Harlin. Birga olib ket. Yo'qsa, ortingdan qolmay ketaveraman. Tayyorlan. Yaxshi. Qidirilmoqda. Bo'sa olishga urinma. Bu xayolimga ham kelmabdi. Yolg'on. O'ylading. Yo'q. Sen o'ylading. Yo'q. Shu kungacha hech kim sendan bo'sa olmaganmi? Olgan albatta. Rostana? Qachon? Maktabdami? Yo. Sal keyinroq. Bo'lishi mumkin emas. Mana. Bo'sa olishni bilaman. Shuni bo'sa deyapsanmi? Ha? Nima edi? Endi nima qilamiz? Ko'hinurni beradigan odamni qidiramiz. U kim? Hamidgul. Kechirasiz, Hamidgulni qidiryapmiz. U ana u yerda. Ana bu tomonda ekan. Quloq sol. Bu ishni menga qo'yib ber, xo'pmi? Hasad qilyapsanmi? Sendan udda biron chiqib qoldim-da, a? Shuning uchun ham meni bu yerga olib kelgan yo'g'ida. Yangilarni doim omadi chopadi. Endi esa agent 000 omadimizni sinab ko'ramiz. Yuring.
14-chi qizil. Qoyil, qancha pul? 50 mingga almashamiz. Pul tikishni boshlang, xonimlar va janoblar. Men o'ynashni bilmayman. Bor pulni 31 ga tik. Hammasinimi? Hammasini. O'yin boshlandi. O'ttiz bir qora. Tabriklayman. Biz yutdik. Tabriklayman, ser. Endichi? 26 ga. Yaxshi. Qizil 26-chi yutdi. Yana yutdik, yutdik. Bo'ldi. Olsam maylimi? Rahmat. Rahmat. Oling, sir. Tabriklayman. Yetar, shuncha pul yutdik. Bo'ldi, ketaylik. Yur. 17 ga tik. Yo'q. 17 ga. Aminmisan? Yaxshi. 17 ga. Yutdik. 17-chi qizil raqamga chiqdi. Yo'q. Hammasi to'g'ri chiqdi. 17 bu xavf. Nega unda 17 deding? Bir daqiqa avval shu qadar boy edimki. Bir daqiqa avval ruletkada o'ynashni ham bilmasding. Gapingga quloq solmasam bo'lar ekan. Ha, yutgan payting hammasi yaxshi edi. Meni quchoqlab o'parding. Qizlarni hammasi bir ko'r. Nima? Hali shunaqami? Juda soz. Nima? Meni ur. Yo'q. Basharamga tortib yubor. Kechir, ammo sababsiz seni ura olmayman. Urushni bilmaysan, bo'sa olishni ham bilmaysan. O'zini mana bilasan, ha? Internet orqali tanishib, uchrashib yurishnimi? Yaxshi. Barakalla, endi vannaxonaga jo'na. U vaqtingda borganda siz bilan yolg'iz 5 daqiqadan keyin ko'rishsam deb ayt. Bor. Ahmoq. Uzr, hozir kelaman. Odamlar biram aqlsiz bo'lishadiki. Ba'zilari qimmatbaho brilliantga ega bo'lishadi, ammo buni qadrlashmaydi. Brilliant emas. Ko'hinur. Ko'hinur. Uni o'g'irlab bo'lmaydi. Bunisi o'g'riga bog'liq. Hamid Gul. O'g'irlamoqchimisiz? Albatta. Xo'sh, Ko'hinur nimani istaydi? Toza havoni. 15 daqiqadan keyin sen ayvonda. Bitta o'g'ri hamda 2 finjon shampan kutadi. 5 daqiqadan keyin. Aks holda Ko'hinurni boshqa biri o'g'irlab ketadi. Ajoyib. Barakalla. Mehmonxonaga qayt. Senga yetib olaman. Keyin esa sen, ya'ni biz, haliga es hushini yo'qotgan aqlsiz ekaningni bilasanmi? Seni kutaman. Muzli viski, shundaymi? Salom alaykum, Hamid Gul. Qanday qilib meni topding? Axir Ko'hinurni o'g'irlaganman. Sal bo'lsa ham hurmat bordir. Ammo bilishni istasangiz aytay. Robert menga manzilingizni berdi. Faqat manzilni. Yo'lni esa o'zim topdim. Sen o'g'risan, ixtirochi emas.
Nima bo'lganda ham pulni ola olmasding. Endi esa olmosdan ham, hayotingdan ham ajraysan. Agar menga pul kerak bo'lganda, ko'hinorni senga sotib nima qilardim? Ayt nima istaysan? Umar Zafarni. Ko'hinorni nima qilasan? Kimsan o'zi? Ayt Zafar qayerda? Gapar. Hey! Gapar. Zafar qayerda? Gapar. Hech qachon topa olmay. Ay, to'xta! Praga, Hindiston elchixonasi. Menga qarang. Rajvir Kohinurni saqlab qolishni istaydi xolos. Kohinur Londonda xavfsizlikda edi. Toki uni o'g'irlamaguncha. Agar u olmaganida boshqa birov o'g'irlardi. Nahotki. Bu shunchalik oson bo'lsa, nega 150 yildan beri hech kim o'g'irlamadi? Mayli, u senga yana nimalar dedi? Aytchi. Soxta haqiqatnimi? Meni o'ldirishingiz mumkinligini. Ammo tiriksiz-ku. U hozir qayerda? Allaqanday Hamid Gul bilan birga. Hamid Gul o'ldi. Hozirgina. Ichki ishlar boshlig'i Mr. Narayan. Mr. Narayan. Ko'hinur nimani xohlaydi? Toza havoni. 15 daqiqadan keyin sen ayvonda bitta o'g'ri va 2 finjon shampan kutadi. 5 daqiqadan keyin. O'sha ayvonda uni jasadi topildi. Bu nimaligini bilasizmi? Mana bunga bir qarang. Miss Harlin, endi siz xalqaro jinoyatchisiz. Sizni osonlik bilan o'ldirib yuborishimiz mumkin. Ammo biz asl haqiqatdan xabardormiz. Miss Harlin, hayotingizni saqlab qolishni bir imkoni bor. Buvingiz yoniga qayting. O'sha imkon mana bu uzatgichda joylashgan. Buni yodda tuting. Miss Harlin, endi siz xalqaro jinoyatchisiz. Senga ishonaman. Mayli, u senga yana nimalar dedi? Aytchi. Men bilan yur, ortiq bu yerda qololmaymiz. U yerdan ketganingga ancha bo'lgandi-ku. Qayerda eding? Rostini aytaymi yoki senda yolg'on qo'shaymi? Seni qachon aldagan ekanman? Hammasi yolg'on va aldov edi. O'zing biz haqimizda. Hamid Gul haqida. Sen uni o'ldirding. Kim senga bunday dedi? Zo'ravar. Demak, Kohinur hamon senda ekanda.
Nega o'sha kun o'zingni Viki deb men bilan uchrashding? Meni yolg'iz qoldirib ketishing kerak edi. Nega orzularimni ushaltirib, yana orzu qilishimga yo'l qo'yding? Barcha orzuing ushaladi. Menga ishon. Yetar. Ortiq bunday qilishni istamayman. Unda nimani kutyapsan? Qimirlamang, qo'lingizni ko'taring, tezroq. Qimirlamang. Tezroq, tezroq. O'qdan o'lmasa cho'kib bo'ladi. Sen esa hayotingni ortga qaytara olding. Boraver. Xudoga ming qatla shukr. Uyga qaytib kelding. Sensiz bu uy uyday bo'lmadi, qizim. Ish bitgach, uyga qaytaman. Qaysi maktabga borgansan? Dehradun jamoat maktabiga. Rajpur Road, Dehradun 32. Hey! Kimni qidiryapsan? Aslida men Pankaj kim ekan? Kechirasiz. Bu yerda nima qilyapti? O'g'riga o'xshab uyga kirib oldi. Sen esa mendan so'rayapsan. Yo'q, sir. Internet orqali mana bu kitobga buyurtma berganmidingiz? Hech qanday kitobga buyurtma bermaganman. Pankaj, seni qarayu. Nahotki yodingda bo'lmasa, miltig'ingni yashir. Qizim, qani uyga kir. Yura qol. Uyingiz rosa shunam ekan. Bu yerda anchadan beri yashaysizmi? Bu yerdami? Bilmadim. Pankach 40 yillar bo'ldimi? Rahmat. To'yimiz bo'lgan kundan beri. U juda chiroyli. Xuddi yangi qurilgandek. Pankach 2-chi marta lotereyada yutib olgach, 2 marta yutganmisiz? Ha, u juda omadli. To'g'rimi, Pankach? Shu qadar omadlimanki. Ha, bilaman.
Endi lotereyaga chiptani qachon olganimni eslolmayman deb aytadi. Bankdagi o'yinda ishtirok etganini eslolmaydi. Hatto internet orqali kitob buyurtma berganini ham eslolmaydi. Borib choy olib kelay. Sir, bu Rajvirni pana joyi bo'lsa kerak, shundaymi? Kechirasiz. Qay ma'noda? Nima? Nima bo'ldi? Yo, hech nima. Shunchaki men bora qolay. Bu o'g'lonlarimiz. Jasur o'g'lonlar. Bu Viren. Burchini bajarish paytida halok bo'ldi. Bu esa Jay. U ham harbiyda bo'lgan. Ehtimol hamon o'sha yerdadir, bilmayman. Kargildagi xizmat joyida edi. O'sha payt Viren haqida xabar keldi. O'shandan keyin u xizmat vazifasini ado etayotganida ko'l chuqurligi haddan ortib bo'lgan. Unga hech narsa bo'lmagan. Odamlar og'ziga kelganini gapiraveradi. Bu kubokni suzish bo'yicha musobaqaning shtat birinchiligini yutib olgandi. U marraga birinchi bo'lib keldi. Ko'lni tubidan narigi tarafigacha bir o'zi suzib o'ta oldi. Unga biror nima bo'lganiga ishonmayman. Harlin. Kechirasiz. Kimsiz? Savolni men beraman. Ko'hinur qana? Bilmayman. Iltimos, meni qo'yib yuboring. Zafar. Omar Zafarman. Uni qanday topdingiz? Qanday emas, nega? Nega u meni qo'limga tushib qoldi? Kerak bo'lmasa nega o'xlaydi? Haqiqiy ko'hinur qana? Bunisi soxtamidi? Agar haqiqiy bo'lganda, olmos emas, bolg'a sinardi. U shuncha kun Rajvirni yonida bo'ldi. Baktavar. Zoravar. Shuning uchun osonlikcha sayray boshlaydi. Tilingiz birmi? Men unga qo'limdagi ko'hinurni bergandim. Haqiqiysi qayerdaligini bilmayman. Hey, istasam hoziroq ovozingni o'chiraman. Tushundingmi? Yoki takrorlayma. Mana bu boshqa gap. Endi hazil mazah gaplarni ayta olmaysan. Endi bizga faqat haqiqatni aytib berasan. Gapar. Nimani aytay? Haqiqatni. Haqiqatni aytaymi, janob Xatnagar? Zoravar. Shu mo'yloda Janubiy Hindiston filmlaridagi qahramonlarga o'xshaysiz. Rostami? Ha? Bilsangiz, buvimni hayoti menikidan ham qiziqarliroq. Bas qal. Bizga Ko'hinur qayerda ekanini ayt. Ko'hinur? Ko'hinur, Rajvirda-ku? Ammo Rajvir o'lib ketdi. O'tirik.
bularni bari uni rejasi asosida qilindi. Uni o'lgan deb o'ylashimni istaydi. Shunda sizlar ham uni o'lgan deb o'ylaysiz. Ammo o'zi uni tirik ekanini bilishimni bilmaydi. Uni o'lib ketgan deb yurishadi deb o'ylaydi. Tushundingizmi, janob? U tirik ekan, menga hech nima bo'lmaydi. Ikkingiz ham biram noshudsizki. O'sha kuni ko'prikda u uzatkichni o'zi yoqib qo'ydi. Istasa qochib ketgan bo'lardi. Ammo u ataylab menga soxta ko'hinurni qoldirib ketdi. Meni bu yerga olib kelishingiz uchun. Keyin o'z ortimdan poylab keldi. Rajvir, salom berdik. Chekka emasan, Harlin. Sen mana bu osorlardan ancha aqlli chiqib qolding. Bu yerga yetib kelish uchun odamga qancha jasorat, aql va mardlik kerakligini tasavvur qila olmayman. Sen o'ylagandan ancha kam. Baxtimga sen ham, odamlaring ham aql bobida bir-biringizdan ajralib turmaysiz. Xo'sh, kim qancha aqlli ekanini qanday qilib aniqlash mumkin, Rajvir? Ikkimizdan birimiz o'lgachgina savol o'z yechimini topadi. Tirik qolgan esa ko'hinurga ega bo'ladi. Ammo masala shundaki, ko'hinurni topshirishdan avval qancha azobga dosh bera olarkinsan? Gapir, ko'hinur qani? Aks holda, azoblanish navbati Harlinga o'tadi. Gapir! Ko'hinur qayerda bo'lishi kerak bo'lsa o'sha joyda. Londonda. Yolg'on. Ko'hinur o'g'irlangan ekanini hamma biladi. Chunki biz uni o'g'irlangan deb aytdik. Ya'ni bu London va Hindiston maxsus xizmatining qo'shma operatsiyasi edi. Ko'hinur uchun mukofot e'lon qilganingda biz shu rejani tuzdik. Ko'hinur o'z joyida, xavfsizlikda zafar. Ammo afsus, sen xavfsizlikda emassan. Ya'ni ko'hinur aslida o'g'irlashmaganmi? Qoyil, Rajvir. Qoyil. O'limidan oldin hammani ham bunday maqtashmaydi. Ammo bundan ne foyda? Endi qanday qilib qutulib qolmoqchisan? O'lim soating daqiqa sayin yaqinlashib kelyapti. Vatani uchun kurashga bel bog'lagan odamning o'lim soati nafas ola boshlagan undan boshlanadi. Ko'zimga tik qara. Unda o'lib ketayotganim uchun afsuslanish va qo'rquvni ko'rmaysan. Faqat g'urur bor. Tez orada mana shunday nigoh ichida o'lim soatingni ko'rasan.
Nimandir esladingmi? Polkovnik nanda? U bilan qanday bog'liqlik joying bor? Men uning ukasiman. Sening o'lim soating sanog'i o'sha kundan boshlangan zafar. Bugun esa u poyoniga yetdi. On! To'qqiz. Sakkiz. Hay! Ko'chaga chiqib nima bo'layotganini tekshiring! Olti. Besh. Bu bir o'zi emas. Kim bilan kelgansan? To'rt. Uch. O'zing ham omon qolmaysan. Ikki. Xuddi akangday o'lib ketasan. Bir. Bang bang. Menga ukol qilishdi. Uning ichida hech nima yo'q edi. Sen shunchaki haqiqatni gapirding xolos. Tushundingmi? Ketdik. Haqiqat shundaki, butun umrimni ketkazdim. Ular bizga o'q uzishyapti. Hali yigitlar, Dilip, Jaggi, Xarbarjon, hammasi bir xil. Judayam zerkarli, judayam. Ammo sen unday emassan. Sen meni hayajonga solasan bolakay. Sakra. Sen rostdan ham meni hayajonga solasan. Zo'r. Xursandman. Ketdingmi? Qo'llaring biram pa quvvatki. Menga qo'llaring juda yoqadi. Ammo meni tutib tura olmayapti. Chunki sen doim ish bilan bandsan. Harlin, ketishimiz kerak. Nima senga yoqmay qoldimmi? Yoqasan? Unda nega befarqsan? Nima? Nega fursatdan foydalanib qolmaysan? Yaxshiki ularni yodingda saqlab qolmaysan. Men yodimda saqlamaymanmi? Haqiqat shundaki, menga mutlaqo befarqsan. Senga zerkarli tuyulyapmanmi? Rajvir? Harlin, o'tir. Tez bor. O'z hayoting bilan yashash uchun meni tashlab ketib qolasan. Men esa zerkarli hayotimga qaytaman. Vaysaqi qizni yonida nima qilyapsan? Sen Vaysaqi emassan, Harlin. Unda kimman? Aytsang-chi, kimman? Gapir. Sen suyukli, hayajonga soluvchi, nihoyatda go'zal qizsan. Yana ayni damda tiriksan. Hamisha shunday bo'lsa, azizam. Endi kiyimim zanjirni yech. Hozirmi? Ha, endi mahkam quchoqla. To'pponchamni topdingmi? Meni rosa hayajonga solyapsan, Harlin. To'pponchani chiqarib ot.
Yeter, bir kölçe. Onu deyip şayıp olup gitti. O Hamid Gül'ünü öldürdü. Yine Kohinur'unu alıp gitti. Kohinur yanımda turup da. Ben aldım gitip gel aldın mı? Demek hakiki Kohinur'a ham yetip bora alasan. Kohinur'unu topgan zahatin aldın gelip onu alıp gitti. Meni yana topishingga ishonaman. Ko'rishguncha. Xayr. Ketdik. Qizni oling. Rajvir. Rajvir. Bo'lmasan keyingi o'q to'g'ri peshonangga tegadi. Xudoyim, samolyotga o'xtaydi. David, tekshirib ko'rchi nima bo'ldi? David, qara.
Barakalla. Rahmat, sir. Ota-onangni hayoti g'aroyibdi. Bir o'g'li vatan uchun jonini qurbon qildi. Ikkinchisi esa tirik bo'la turib o'lgan hisoblanadi. Harlinni uyiga jo'natib yubordik. Unga ham sen bilan boshqa ko'rishmasligini aytdik. Axir joy xizmat burchini ado etayotib halok bo'lganini bilasan. Endi sen Rajvirsan. Maxfiy xizmatga kirayotib, bizga hayotingni baxshida qilding, buni unutma. Harlin sen uchun xavf tug'dirishi mumkin edi. Seni ojiz tomoningga aylanib qolish ehtimoli bor edi. Nima bo'lganda ham ertaga xavfsiz joyga o'tkazilasan. Ungacha biroz dam ol. Unda nima edi? Harlin?
to'xtat. Tinchlan, Rajvir. Biz xavfsizlikdamiz. Xayrli tong. Qayerdamiz? Kiyimlarimni kim almashtirdi? Ey xudo, ko'p savol beryapsan-da. Menda? Nazarimda almashtirayotib, ko'zimni yumib olgandim. Deyarli. Bugun qaysi kun? O'sha kun. Rajpur Road, 32. Jay, Viren, ovqat tayyor. Tezroq kelinglar. Jay, yur, oyim chaqiryaptilar. Ketyapman, aka. Endi nima? Bir ishni bitirish kerak.